O'g'lim, sen endi yosh emassan. Endi seni uylantirmoqchiman. Qiz topibdik, uchrashib ko'rchi. Oyijon, xo'p bo'ladi. Ertaga albatta uchrashaman. Siz nima desangiz shu bo'ladi, oyijon. Assalomu alaykum. Onam aytgan qiz sizmisiz? Ha, manman. Juda chiroyli ekansiz, boni. Rahmat, siz ham yoqimlisiz. Siz bilan uchrashib xursandman. Men ham xursandman. Bugun kuningiz qanday o'tdi? Ha, Yaxshi, rahmat. Menga turmushga chiqasizmi? bilmasam. Uydagilar nima desa shu. Uyni boshlayveringlar, oyijon. Men uylanaman. Oh, молодец, o'g'lim. Baxtli bo'l. Bolajonlarim, baxtli bo'linglar, ko'p farzandli bo'linglar. Amin.